Uxlamaganlar bormi? Uxlamaganlar. Qadr kechasida qilgan niyatinglar, duolaringlar hammasi Alloh dargohida qabul bo'lsin. Ortig'i bilan qabul bo'lsin, ilohim. Kollagenlar ichib olamiz. Kechki paytligisini hali ichmagandim. Esimga tushib ketdi. Tezgina shakerga solib tayyorlab ichib olamiz. Hozir buni yana bitta plusi borda. Odam ozadi-ku. NLO bilan ozganinglarda-ku umuman teringlar osilib qolmaydi. Meni mahsulotlarim bilan ozganinglarda. Lekin o'zinglar ovqat yemasdan yoki zalga borib, och qolib ozasizlar yoki boshqa narsalar bilan ozasizlar. Teri osiladi, даже operatsiyada ham. Mana shu osilgan terini tortish uchun kollagenskiy kerak bo'ladi. Tayyorlab oldim.